Buxorodagi ko'p masjidlarning qibla tarafida qabrlar bor. O'sha masjidlarda namoz o'qisa bo'ladimi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulullah va ba'd. Bu haqda ko'p javob berganmiz biz qabrlar haqida, masjidlar haqida. Xulosa shuki, agarda qabr masjid ichida bo'lsa namoz o'qib bo'lmaydi. Masjid ichida qabr bo'lsa, oldi tarafida bo'ladimi, yonida bo'ladimi, ichida bo'lsa namoz o'qimaysiz, unga harom bo'ladi uni ichida namoz o'qish. Agar oldi tarafda bo'lsa yana ham haromligi qattiq bo'ladi, qibla tarafda bo'lsa. Ammo devorni orqasida bo'lsa, qabr devorni orqasida bo'lsa, uni masjidga aloqasi yo'q bo'ladi. Masalan, bir xil holat ko'pincha bizda o'sha qabrlar borda, bunday yoni qabr, bu tomon qabr yoki oldi qabr bo'lgan bilan o'rtada masjid borda, devor bilan o'ralgan. Masjidni ichiga kirsangiz qabr ko'rinmaydi. Bunday bo'lsa qabrga qarab namoz o'qidi deyilmaydi, chunki qabr bilan masjidni o'rtasini devor to'sib tursa, u qabr devorni orqasida qolgandan keyin masjidni hukmidan alohida hukm hisoblanadi, u qabriston hukmida bo'ladi. Masjidni hukmi o'sha devordan buyoqqa bo'ladi. Ya'ni buni yana bitta nimasi ko'rinishi, mana hozirgi Madina masjidida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qabrlari bor. U masjiddami qabr desangiz, yo'q, qabr masjidda emas. Rasulullohning qabri Abu Bakr, Umar, Siddiq, Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ikkalasining qabri, uchalasining qabrlari Rasululloh bilan birga o'sha Oysha onamizning hujrasiga ko'milganlar. Oysha onamizning hujrasi masjidni biqinida qolib ketgan. O'rtani to'sib turuvchi narsa nima? O'rtani to'setgan narsa devor. Mana borgan odamlar ko'radi, biladi. Qibla, hatto qibla tomoningizda u. Lekin o'rtada devor bor. Hozir Rasulullohning qabrlari Masjidi Nabaviyni ichidami desak, nima deb javob beramiz? Ichidami? Ichida emas. Ya'ni qabrni yoni, masjidni yonida deyiladi. Masjidga qo'shni. Masjidga qo'shni oralig'ida qolib ketgan. U devor bor, devorni nariyog'i hujra, uy, Oysha onamizning uylari u. Oysha onamizning uylariga Rasululloh qo'yilganlar va keyin atrofi masjid kengayib ketgan buyog'i. Buni hech muammosi yo'q buni. Demak, o'rtada devor bo'lsa, u qabrda hech qanaqangi ahamiyati yo'q ekan. Ammo qabr masjid ichida bo'lsa, o'rtada devor bo'lmasa, shunday masjidga kirsangiz, ichida qabr bor. Masalan, bir xil Misrda shunaqa masjidlar bor. Shunday masjidga kirsangiz, ichida qabr turibdi. O'rtada bor bir xil qabr, bir xil qabrlar bunday shunday kirgan joyingizda o'ng qo'l chap qo'lda qabrlar turadi. Mana bunday masjidda namoz o'qib bo'lmaydi. Ya'ni bunday masjidda namoz o'qilmaydi, qabr bor masjidda namoz o'qilmaydi. Ammo devor orqasidagi qabr bo'layotgan bo'lsa, bu masjidda ichida qabr bor deyilmaydi. Lekin o'sha qabrlar masalan ziyoratgoh bo'lib shirkxonaga aylangan bo'lsa, u joylarga borgandan ko'ra boshqa masjidlarga borgan avlo bo'lib qoladi, qabri yo'q masjidlarga borish avlo bo'lib qoladi. Lekin shuni bilingki, o'sha devor bilan o'ralgan bo'lgandan keyin devorni nariyog'i u masjid hukmida emas. Masjid o'sha devorni ichi masjid hisoblanadi, devorni tashqarisi masjid hukmida deyilmaydi. Xuddiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda hozir masjidlari, masalan Masjid Nabiy, hozir Rasulullohning qabrlari masjid ichidami desak, nima? Yo'q, masjid ichida emas. Masjidni qo'shnisi bo'lib qolgan, masjidni devorini orqasida u. Xuddi shunday bo'ladi, boshqa nimalarda ham xuddi shunday. Ammo qabr masjid ichida bo'lsa, bu mumkin emas. Bu bir balo bo'ldi, qabrlar masalasi juda ham bir balo bu. Bu haqda Ig'osatul Ahfon kitobida Ibn Qayyim rahimahulloh batafsil juda ham gapirganlar. Alhamdulillah, bu kitobdan darsimiz bor. Agar shu darsdan bir eshitib istifoda qilinsa, katta foyda bo'ladi inshaalloh. Qabrlar masalalari, shayton odamlarni ana shu qabr bilan yo'ldan ozdirganligi, bu juda katta masala. Hozir bunga kirishsak shu vaqtimiz shu bilan o'tadi. Juda katta masala qabr masalasi. Qabrlardagi odamlarga g'uluv ketib, biror ulug'larimiz, biz ulardan motivatsiya olamiz, u yerga borib biz duo qilsak qalbimiz yorishadi degan vajihlarni keltirib, o'sha qabrga odamlarni olib borib, keyin qabrlardan so'raydi. To'g'ri, bunday degan odam, masalan qabrdan motivatsiya olamiz degan odam to'g'ri aytayotgan bo'lishi mumkin gapi, ya'ni nimasi, o'zining niyati borib o'sha yerda unday qilamiz, lekin uni to'g'riligi noto'g'rilikka xizmat qilyapti. Mana shu jihatdan to'g'ri deyilmaydi uni gapi. Noto'g'ri odamlarni qabrga chaqirayotgan bo'ladi. Xalq avom bo'lsa borib turib qabrdan to'g'ridan to'g'ri so'raydi, uni biladiku odam. Bilmasa odam voqelikdan nima qilmasa qayerda yashayapti odam? Osmondan tushgan odam emas yo sahobalar davrida turganimiz yo'q-ku biz. Odamlarni ko'rib turibmiz-u, bor qabrlardan borib so'rab qancha shirklar ishlar bo'lyapti. Shuning uchun musulmon odam bu narsaga o'zini diniga rashkli bo'lishi kerak, tavhidiga rashkli bo'lishi kerak. Bu narsani oldini olish kerak bo'ladi.
oldini olish kerak. Qabrlarga borish, qabrlarni ziyorat bahonasida ularga borib ehtiyojlarini so'rash, ular qabrlar shirk xonalarga aylanib ketganligi hammamizga ochiq oydin ayon narsa. Shuning uchun bu narsada jiddiyroq qarash kerak bo'ladi. Buni ahli ilmlarda tushungan odamlarning vazifasi bu. Xullas shu kitobda bir eshitib darsini bir foydalansangizlar, uzoq darslar bo'lgan unda o'shanda bu tarixiy kelib chiqishlari, buni Nuh alayhisalomning qavmini shayton qanday qilib turib qabrdan qabrlar orqali yo'ldan ozdirganligi, hatto borib o'sha Quraysh kofirlarini holati, hammasi mana shular hammasi qabrdan kelib chiqqan qabrparastlik ruhiyatidagi odamlarni holati ekanligi bayon bo'ladi bizga. Vallohu a'lam.